Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan Toshkent suv ta'minot masalasi cheklangan jamiyatining internet va ijtimoiy tarmoqlari orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Biz bugun Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan Alisherobod mahalla fuqarolar yig'indamiz. Bu yerda istiqomat qilayotgan fuqarolar, ya'ni abonentlar toza ichimlik suvidan qarzdorligini undirish ishlari amalga oshiriladi. Yuqori qarzdorlikka ega bo'lgan xonadonlarga ogohlantirish xatlari beriladi. Shu bilan birgalikda bizning Toshkent suv ta'minot masalasi cheklangan jamiyati Qibray tumani bo'limi texnik kuzatuvchilari tomonidan aholidan qarzdorlikni undirish borasida amalga oshiradigan ishlarni birgalikda kuzatamiz. Toshkent suv ta'minoti masalasi cheklangan jamiyati Qibray tuman bo'limi. Hozirgi kunda aholiga ichimlik suv va ovqat suv xizmatlarini ko'rsatishda hamda foydalanilgan ichimlik suv uchun to'lovlarni undirishda 2021-yil 20-may kunidan boshlab elektron tizim to'lovlar elektron tizim orqali amalga oshirilishda aholiga qulaylik bo'lishi uchun to'lovlarni uydan chiqmasdan shu to'lovlarni amalga oshirish uchun Onson, Paymi, Klik orqali elektron to'lovlarni amalga oshirish qulayliklari yaratilgan. Maxsus o'sha Telegram orqali, Telegram bot orqali personal kabinet ochilgan. Shu personal kabinet orqali bular o'zlari amalga oshirgan to'lovlarni zudlik bilan o'sha amalga oshirilganini ko'rish va undagi amin bo'lish uchun to'lovlar vaqtida tushganini ko'rishni nazorat qilishlari ham mumkin. Bu birinchi o'rinda korrupsiyani oldini olish maqsadida bu amalga oshirilgan bu ishlarimizni hamda aksioner jamiyatimiz tomonidan, suv ta'minot aksioner jamiyati tomonidan bu qulay to'lovlar elektron tizimini yo'lga qo'yish hamda to'lov madaniyatini takomillashtirish, kuchaytirish maqsadida qilingan ishlar bu bo'ladi. Elektron tarzda to'lovni amalga oshira olmaydigan abonentlar nima ish qilish kerak bo'ladi? Ularga biz maxsus bizning texnik nazoratchilarimiz bor. Ular joyiga chiqib, o'sha tushuntirishlarni olib borib, maxsus mana yuklatlarimiz bor. Buni biz o'sha may oyidan boshlab, hozir har oyi bu yuklatlarni nima deydi, ogohlantirish xatlari orqali, pochta orqali yetkazib beriladi. Hamda shu aytganingizdek, ba'zi texnik nazoratchilarimiz joyiga chiqib, aholiga sharoitlar to'lovlar amalga oshirishga yordam berishda xizmat qilib ko'rsatib kelishmoqda hozir. Ko'cha xabar mana bugun Qibray tumani bo'yicha aholiga suv, ichimlik suv yetkazib berishda hozir qarzdorlik summasi ko'tarilib qorlashib ketdi. Biz xabaringiz bor, mana hozir mahallalar kesimi bo'yicha biz sizni birinchi bo'lib mahallangizdan boshladik.
biz 51 ta xonadonimizda hozir 325 millik qarzlar cheklangan. Suv yetkazib bersa, xizmat ko'rsatganimizda aholi sifatida suv suvga to'lovlarni amalga oshirishda o'zi vaqtida amalga oshirilgan sababli 350 millik qarzlar cheklangan. Bu qarzlar endi uzun-kesib tezroq qisqartirish maqsadida nazoratchilarimizga yana xabaringiz bo'lsa, bizning suv ta'minoti aksiyador jamiyati rais tomonidan chiqarilgan qaror farmonlariga ko'ra qarorlarga ko'ra to'lovlarni elektron tizimda amalga oshirish uchun ahvol yanada qulayli bo'lishi uchun birinchi o'rinda korrupsiyani oldini olishda hozir 2021 yil 20 may kunidan boshlab xabarimiz bor. Bizning texnik kuzatuvchilar tomonidan naqd pul yig'imi barham berilgan. Shuni endi aholi o'zi inisiativasi bilan to'lov intizomini takomillashtirish maqsadida elektron tizim orqali ya'ni o'sha Paynet, Paymi orqali mana bu biletlar bizga tarqatdi. Bitta reklamalarimiz bor, mana hozir aksiyon jamiyati tomonidan tasdiqlangan. Qulay bo'lsin shu pesan kabinet bor, ular kirib Telegram bot orqali o'zlari nazorat qilib to'lovlari shu vaqtda tushyaptimi yo'qmi salbiy holatlarni yo'qotish maqsadida shu yo'nalishda ish boshlagan. Hojjat aka, demakki bu targ'ibot tajriba ishlarini amalga qo'yishda nimadir yordam berishingizni taklif qilamiz. Mana shu qarzdorlikni xonadonida bo'lganim haqligini nimasini ko'rib o'rganib sizlarga amalga yordam berishingizni so'raymiz. Yaxshi, juda ham aholimiz uchun qulay. Shaxsan men o'zimga ham yoqdi. Demak, birgalikda albatta sizlarga amalga yordam beramiz. Bo'lmasa, ketdik xonadonlarga albatta beramiz. Oxirgi to'lovingiz bo'yicha PMI'dan to'laganingizni ko'rsata olasizmi? PMI'dan chekini ko'ring, bitta chekidanmi yo? Hozirgi ketaman oxirgi qatni ko'rayapman. Oxirgi marta 500 ming fevral oyida to'langandek. Undan keyin to'laganingiz bo'lsa, orqa tomonga ko'ring. Ya qachon to'lgan ichim deyman. Cho'chi bo'lmoq. Cho'chi yurak bir kishi kirsin. Mi 575 kuba. Mana 1750-ni ko'paytirsiz 1,6 million 1,650 qarzida bor. Bu muammosiz. To'lab berish kerak hozir. Ogohlantirish yozib beraman. Bo'ldi, yozib beraman. Shu yerda to'lasangiz. Bu muammosiz. Kesin. 750 so'm. Kanalizatsiya ma'lumot bering. Gaz. Gaz. Hisob raqamlari hozirgi paytda bular 1 milliondan oshiq qarz bo'lganlar. Zafar ko'chasi. Yilni chempionatdan fevral oyida to'lov bo'lgan. Hozir yozilayotgan ogohlantirish xati bor-ku. Siz oy boshiga hozir ogohlantirish beramiz 3 kunga. 3 kunning ichida to'lamasalar xonadonlariga kelib, eshitasizmi? 3 kun ichida to'lov bo'lmasa, xonadoningizga kelib suv tarmog'idan uzilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qanday deyli? Shermatovmi? Вот это убрали сейчас пока. Вы не верьте, чтобы вам сейчас все скажут. У вас бомб нет, по-моему. Я знаю, вы обратно вы два. Очень удобнее. Как вы хотите положить, можно пальни, не пальни. Удобнее. Можно документы посмотреть? Да, вода. Есть у вас? А счетчик? Счетчик есть. Счетчик. А счет под номером? Пожалуйста. Отсюда идет. Шла куда? Борщ мило? Напор хороший, всегда спасибо.
Dokumenti borçlu mu etkiştirdin? Bulunma joyu da göz proverkası. Göz proverkası otup gitken. Karantin hesap yavalı dedi. Bitti ki, hemen sen çocuğu yukarı. Onu da uçup durma, onu yoksa su uçup biter. Su. Su açınca. Çocuk aylanıyor. Aylanıyor. Ben bunu bu gitmedim, değil mi ama okul geçer? Yapıyor. Şu mu yaptı mı diyeyim ben de? Bana. Yok. Ben bunu buraya gidiyor değil mi? Bana yok, hiç kanakı. Bula ona oylamaz. Ya plomba koyuşken ege. Ya şu ne kadar bana plomba var ege. Gördünüz mü? Plomba var ege. Atak bu mümkün mü? Sıkı ona da mı? Peki plomba koyulgen şu çocuğa ilanıp kurttu. Hazır çe bu. Bak bak. Bu kontrol ekran de. Kontrol. Avar Онлайн оплачивает? Не знаю, я не знаю. Можете спросить? Можно за набери перкори, телефон из-за, а на этот номер или? А про витуру хочу чуть-чуть набрать. Что вы или пойми, там что-то удобнее, что-то плохо? Если даже есть, он сразу же заплачет. А, может быть. И через почту такие рекламы получились? На паузу берли? Эрбачаев. Bu da Erbaçayev ketvattı de Farhat. Bu da Erbaçayev ketvattı. Abla Rahmonov ekan. A vaşa familya kaç? 2019 yıl kvitansı boyunca to'lagan. Agar payment boyunca to'lagan bo'lsa onu bilish kerak. 2019 yılki to'lamagan mı? Kvitansasız. 1622 bo'lsa minus 834. Kopay trans 1750'ye 1.379.000 realni qarzi bor. Agar payment klikdan to'lamagan bo'lsa. Ну это нам лучше через payment. 100 kuba bo'lsa 934 gacha bo'ladi to'lagani. I yana 200 kubaga to'lagan. Bu yil fevral oyida 200 kubasiniki 934 ga qo'shadi 200. 1134 gacha to'lagan ekan, boshqa to'lamagan. 1622, 1134. Zarplatatik bu şeydi. 854 min qarzdorligi bor. U vas 854000 долгов есть. Сегодня придется, но заплатить. Пожалуйста, через клик или пойми. Хорошо, хорошо, очень удобно ему сейчас будет. Я вам сейчас предупреждение даду. За три дня нам вам надо заплатить. Через три дня можете оплатить. Хорошо, хорошо. Хорошо. А сегодня же вечером уходите. Сейчас же удобно. Хорошо, заплатим. Сейчас сын придет с работы и сразу заплатит. Очень удобно. Через клик или через ПНФ. Как вам удобно будет платить. Заплатить. Очень хорошо. Да, он за свет, за это так платит все время. Хорошо. Очень удобно стало, да. Спасибо вам большое. Напор воды хороший. Спасибо, спасибо, спасибо. Без дома качели. Фамилия как у вас? Эрбачаев. Эй. Ma'lumotlar. Kachela bo'yicha sizga Erbachayev xonadonlarida klik bo'yicha 123000 va 350000 bu yil to'laganlar. Hozirgi vaqtda asosiy qarzlari 850000, 250 so'm qarzlari bor. Bularga 3 kun muddat anaqa beramiz ogohlantirish. 3 kun muddat ichida to'lovlari to'lovga amalga oshirilishi kerak.